meni miyemge, meni kalbimge, garazli, kopal kılıp etkende, hitrilik yollarımdan kalbimge kire almaysın. Meni kalbimge, meni miyemge, kopal kılıp etkende, meni yüreğimden cal alamaysın sen, Jeff Uz Afta Motors. 40 boyuz aşırı çıkıyordu. Kellen işlemeydi sillerdi. 50 boyuz aşırı mıysamdı? Tak, assalamu aleyküm, assalamu aleyküm aziz dostlar. Selamlar, her zaman bir de körüp durgalar aziz Sultan Show. Bugün abzorumuzu kiledigen bu seyir dostlar. Bugün abzor ve şey, yamanlar burası. Çünkü her zaman bir de bizde müracaat, cem, uzge, iyi abzorlar ve şey. Bir iki de maşınlar albette tam. Cobalt, Gentra, Brak avtomobili dostlar. Yaxshilab o'tirib olinglar, biz videorolikimizni boshlaymiz do'stlar. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Mana ko'rib turishingizlar mumkin, yangi Salafan kelganiga bir kun bo'lmagan avtomobil. Salafan hali salondan to'g'ri uyga mana 112 km masofa bosib o'tilgan avtomobil. Afsuski, monopolistlar kasriga uchragan, ya'ni yangi mashina elektrostopodyomlik ishlamaydi. Bu nima degan gap? Nima qilasan odamni kuldirib? Osmondan tushganmisan? Da do'stlar, ko'rib turganlaringizda albatta Chevrolet Cobalt yangi mashin kecha salondan olib kelingan. Onasini yimsin. Biratimiz savol berishadi albatta, bu nima ahvol? Korrupsionerlar, monopolistlar nima ahvol? Nimaga? Brat, o'zingizda ham gap bo'lishi mumkin-da, siz mashinani kecha olgan bo'lsangiz albatta. Men aybdor emasman. Mashinani olmasdan oldin salonda bo'ladim, xuddi zavoddan chiqadim, albatta mashinani narsa bitta narsa olgan paytda albatta do'stlar, tekshirib bo'lish kerak. Mosht bular kecha ishlab turgan bo'lishi mumkin albatta-da, uni ham tushunsa bo'ladi. Akamiz savol beribdi albatta. Xalq boy bo'layapti-yu, boy bo'lib, unitasi tillodan bo'yapti xalqni. Keyin tudasida, короче, brat aytishi bo'yicha hech nima stiklopodyomlar albatta ko'rib turganlaringizda yangi mashinadagi 4 talasi ham ishlamayapti-da, tam tushunsa bo'ladi, ikkalasini orqaniga qurlab qo'ysa orqaniga ishlamasligi mumkin. No, bunda вообще 4 talasi ham do'stlar ishlamayapti. Mashina darajada zavijonni yonib turibdi mashina. Katta rahmat. O'shaning uchun do'stlar, xudo xolasi hozir bundan dalshim albatta murojaat bo'ladi. Jemus Avto Motors'ga men ham bitta murojaat qilib qolardim. Narxlarni bitta tushiringlar pastga, xalq qiynalib ketdi. Qiynavermanglar bu xalqni. Sizlarni 3000 odamlar ishsiz qoladi deb endi 34 million aholi qiynalishi kerakmi sizlarni dastlaringizdan? Korrupsionerlar yeb to'ymadingizlar mana sizlar. Qarachi do'stlar, darsni ko'ramiz, men nervlarim buzilib ketyapti hozir. Astagfirullah, astagfirullah. Aniku sallani aravanga kunim qolmagan. Prosto insopeni yegan sallar hammang. Agar epla olmaydigan bo'lsang, zavodni yig'ishtir. Har deb o'zingni narxingni qo'shavermagin, kistayni, rasxotingni, munchaki pulni nima qilasan bilmayman, haqiqatdan ham bloger akalarimiz aytganda go'ringni ham olib keta olmaysan-ku. Lekin sal insob bilan. Sen qaysi kalla bilan salla bunaqa narx qo'ygansan, kakda O'zbekistonni o'rtacha oyligi nech pul? A bir luboy odam hozir zamon talabi. Mashin mingiz keladi. Mashin minish uchun oyligidan ololmaydi, chunki otaning narxini qo'yib qo'ygansanlar. Nima qiladi? Kriminal, viziyatga, o'g'irlik, harom o'zingga o'xshagan haromxo'rlarni ko'paytirasanlar. Boshqa qiladigan ishing yo'q sanlarni. A biz mehnat qilamiz. Men 12-13 yildan beri Moskvadaman. Sanlarni mashinangga kunim qolmagan. Iloyim minmay ham, kullamanga nasib qilmasin, arava konserva qutilaringni minish. Agar 2000, 3000, 5000 dollargacha bo'lsa minishi mumkin edi. Men buni 10 yil oldin tushunganman. Xullas, yo epla olmaydigan bo'lsang yig'ishtir. Zavod pavotini undan ko'ra ber davlatga, hech bo'lmasa oldin traktor, telechka zavod bo'lganmi, telechka chiqarsin, xalqqa foydasi tegadi. Mashinasiga ortmaydi-da, telechkaga ancha-muncha xalqimizga foydasi tegadi, telechka zavodda. Chunki sotilmaydi, shunday beriladi. Asalla sotsang, eplab sot.
Hozirda kanalimda o'zi 3-chi rozigrish bo'lyapti. Bundan oldin ham rozigrishlar qilganman va mashinalar va pul prizlar egalariga topshirilgan. Hozirgi rozigrishimizga keladigan bo'lsak, 4 avtomobil qo'yilgan, ekranda ko'rsatilgan avtomobillar prizlarimiz juda ham ko'p. Faqat platni emas, va albatta besplatni rozigrishlar ham kanalimizda bo'lib turadi. O'z omadingizdan kanalimga obuna bo'ling va bemalol videolarni ko'rib baho berishingiz mumkin bo'ladi. Kimda kim omadini sinamoqchi bo'lsa, Sberbank va WhatsApp raqamimiz ko'rsatilgan bemalol murojaat qilib o'z dinizni sinashingiz mumkin. Balkim bu avtomobillar sizlarniki bo'lishi mumkin. Salla necha yildan beri butun bilan O'zbekistonni qopalam qilib aytsa pulini yig'ding. Yana zavod o'zini o'zi san qaysi aql bilan sotadigan aravang 3000 4000 uzoq borsa 5000 ga turadigan mashinang. Sen sotayotsan 10000 dollardan qimmatu. Yana nimalandir qoplama. Qoplamasa yig'ishtir. Och rastamoshkani sallar tufayli rastamoshkalar ham otasining narxi. Bir marta deydi, ikki marta deydi, ko'taraverasanmi? Bir kattaroq tug'ilgan kun bo'lsa ham o'zbeklarni xalq aytdi. Kattaroq pul kerak bo'lsa o'zbeklarni xalq aytdi. Qo'shasan, qo'shganingcha olaveradi bu bechoralar. To'g'ri. Boshqa nima qilsan rastamoshka qilib boshqa joydan olib boraman desa qimmat. İnsopiyeni yemeyi sallı hammayın böyle. Özükü kopalam kalıp etse uyut bulup gitti de. Hakikaten Özbekistan maşınını Özbekler'den başka kişi minmaydı. Lekin şu tıkıştırasın. Topkanını maşınına uyur ilişkiler gerek bitti o değil mi? İnsopsiz. $1000 gibi maşına borku başka davlan. $2000 gibi maşına borku başka davlan. Değil mi? Bizdan mashina chiqib, biz endi aybdormi? Chiqarmasin uchun biz mazza qilib yashaymiz. Yig'ishtir karotchi, behazil. Men juda ham qarshiman. Qaq O'zbekiston fuqarosimanmi? Gapirishga haqqim bormi? Chiqaradigan mashinasi uchun men qarshiman. Sababi 3000 4000 dollarga men boshqa joydan zo'r inamarka mashin minaman, lekin O'zbekistonga olib kira olmayman. JMni hisobidan olib kira olmayman. Nima boshqa davlatlar bizda biz zo'rmiz, zo'rmiz u og'izda zo'rmiz da. Qani xalqni o'ylaydigan xalqparvarlar. Har xil anu bir g'alati bo'lgan bo'lmagan narsalarni chiqargandan ko'ra xalq uchun chiqaryapsanmi shuni? Xalqni qistasiga mos qilib chiqar. Ber davlatga ishlaydiganlarga shunday ber, otangga rahmat desin. Oyligini 30% dan olib qolamiz. 100 yil yashasang, 100 yil. 10 yil yashasang 10 yil hech qanaqa bir muammo bo'lmaydi. Ol min bizni davlatga ishlayapsanmi? Masalan, o'qituvchimisan, doktormisan, ishlayapsan, mana bu ham bizni davlatimizni mashini. Ol min osh bo'lsin. Qachon? Hech qachon. Kalamishlar bor aka hech qachon bunday bo'lmaydi. Orzu qilib yashab yuraveramiz. Mana do'stlar ko'rib turganingizdek, men shu akamizning gapiga 100% qo'shilaman. Aka chisti bor gapni aytishapti, chunki akamiz gapiga qaraganda akamiz ham anchadan beri Moskvaga kelishadi, faqat mashina olaman deb ishlashadi. Kundan kunga narxlar o'shyapti. Mashinalarimiz bizni Jemus Auto Motors da mashinalar qimmatlayapti. Albatta do'stlar, kimda kim 2000, 3000 yoki bori 5000 dollar qilganda ham mashinalarni ham 5000, 6000 dollar shu boshqaga sotayotgan bahoda o'zimizga sotsa ham bizni xalq qiynalmaydi, oladi shu mashinalarni. Chunki boshqa yerga ham atak beryapti shu mashinalarni. Hatto bu kredit 15% kreditni ham bersam, shunday salonga borib mashinani minib ketsam, уже boshqa gap do'stlar. U juda ham yaxshi bo'ladi. Men shu Jemus Auto Motors dagilardan so'rab qolaman. Iloji boricha qilinglar shunaqa imkoniyat. Beringlar bizani o'zbekka, o'zbek xalqi minsin mashinani ham. Kachistoga ham sal e'tibor beringlar, nima u kachisto, kachisto yo'q bu narsalarda vobshe. Qayerdan kim ishlayapti vobshe zavodda? Sizlar har qanday mashinani chiqaryapsizlar. Oxirgi paytda plastika banka bo'lib ketdi mashin. Железный banka bo'lib qoldi. Dalish ko'ramiz videomizni. Bugungi mashinamiz o'zbeklarga va O'zbekistonda juda ham mashhur bo'lgan yana mali bu. Biz bu mashinani ko'rsatishga qaror qabul qildik, chunki buni narxi juda ham yaxshi. O'zimni do'stim Farid Akilov O'zbekistondan Malibu olmoqchi bo'ldi, lekin bu narxga qarab o'zi ham ishonmadi hozir. Abdulaziz, nahotki 4000 dollarga Malibu. 2. O'zbekistonda 2018-yil. Oldidan ziyonayotgan tarafi unchalik ham jiddiy emas. Ko'rishingiz mumkin, buni to'g'rilasa bo'ladi.
Ha, bu yerde yazılgan 2018. Bu yerde ham azgina ishi bor. Yani bu ciddi emas. Buni to'g'rilasa bo'ladi. Ta'a do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, qaysidir bir boshqa davlat adashmasam ham auksionda turibdi. Chevrolet Malibu sal urilgan, tam remont qilsa bo'ladi. U yo'q, 1000 dollar, 2000 dollar pul chiqadi albatta. Ko'rib turganlaringizdek, Malibu 2 turbo adashmasam 4000 dollar deyshapti. Albatta 4000 dollarga turibdi do'stlar. Bizada 4000 dollarga qanaqa mashina olsa bo'ladi? Qo'yib urilgan bo'lsam qanaqa mashina olsa bo'ladi? Hozir men sizlarga aytaman do'stlar. Yoki Chevrolet Cobalt olsa bo'ladi. Unda ham tuzatilgan bo'lmaydi, urilib qoldi yo'q, bu pacha bo'lib yotadi. Keyin maksimum Gentra emas, daj Nexia 3 olsa bo'ladi 4000 dollarga, urilgan bo'lsa ham, pacha chiqib ketgan bo'lsa ham. No, mashinani ko'ryapsizlar, tuzatsa bo'ladi, lekin normal yuradi keyin mashina. Yo'q, bu yerda ozgina rasxoti bor, a tak normal mashina bo'ladi. Tak, dalshi ko'ramiz do'stlar. Mana yangi mashina. Ularning ustida moyoq. Yangi. Hali 6000 km yurgan. 6035 km. Yangi mashina. Zavodda 100 000 garantiya beribdi. Borsa qilib bermaydi. Yordam beringlar, deputatlar yo'q bo'lib ketmay. Odamlar yordam beringlar. O'zi qimmatga olamiz, uni ham defekt chiqsa yana xarajat qilamizmi? Da, do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, bizani lyubimchiklarimiz, lyubimchik mashinalarimizdan bittasi Damas, Chevrolet Damas avtomobilimiz. Tak, bu muammosiga keladigan bo'lsa, albatta ko'rganlaringizdek, zadni mosdan mosaqatda akamiz iltimos qilyapti. 100 ming garant beruvdingizlar, garantiya 100 ming, garantiya beruvdingizlar 100 minggacha. Qani, iltimos tuzatib beringlar deb akamiz murojaat qilishyapti. Buni akamiz gapini albatta hech kim murojaatga olmaydi, chunki вообще коррупционерлар соққан алып болған, пул төлеген, уже всё. Нима қилсаң қи, бизни сан билан ишимиз йўқ. Дўстлар, бундан на қизроқ бўлади, далш кўрамиз. Mana do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, GMUS Automotors'ni hamma mashinaning iloji boricha shunday qilish kerak. Dalish ko'ramiz. Xo'sh, mana videomiz davom etadi. Mana Nexia bozoriga keldik. Uchta Nexia bozoriga holati o'rta hol, 2000-yil ekan. 2012 holati juda yaxshi. Mana shu mashina 1.5 ming dollar ekan Nexia. Uka, kizib bering bizga. Men beraman o'sha 1.5 ni. Mana bitta Nexia ekan. Bu ham 1.5 ming dollar. Mana holati. Mana shuni ko'raylik, holati normallashib keldi. Mana 2012 Nexia. Bizning pulga qancha? 2100 dollar. Ha, 2100 dollar o'zi, ha. 80 ming. Endi ja eski 1100 dollar ekan. Mana 1000 dollarda mana. Mana shu matizlarni olasiz ekan. Unda rastamoshkami? Iltimos, hukumatdagilar rastamoshkani ochib beringlar. Mashinalar narxi tushmaydigan bo'lsa rastamoshka ochib, biz haqimiz yo'q, bizning haqqimiz yo'qmi? Yaxshi mashinalar meni mazza qilib yurishga. Mana bitta inamarka olamiz. Inamarkaning zapchasini Qozog'istondan olib kelish kerak, Qirg'izistondan olib kelish kerak. Zapchas kiritish problemi. Bojxona to'lovi kilosi 3 dollar bo'lib yotibdi. Har taraflama kranni burab qo'yib, yana xohlagan muzikasini chalvotdi, biz raqsga tushishimizga to'g'ri kelyapti. A bo'lsin, insof bilan bo'lsin, besh qo'l baravar emas, u og'izga besh qo'l sig'maydi, yirtilib ketadi Mamed. Beringlar, qilinglar, ochinglar, raqobat bo'lsin, yana zavodlar qurishsin. Ochib tashlanglar. Nimasi yomon, rasta mushka ochilsa. Mana boshqa davlatlar xalqi mashina demaydi. U bizada u tug'ilib o'lguncha bitta Nexia olaman, yo Damas olaman, yo boshqa olaman deb ishlash kerak bo'ladi. Rastamoshkani ochib qo'ysa, GM ishi o'lib qoladi. O'shaning uchun ham rastamoshka ochilmaydi. Bu monopoliyaligi uchun. Endi biz 4 milliard qanchadir milliardlab pul yetardilar. Endi esa вообще ta xalq to'laydi. Har bitta o'sha mashinani salondan sotib olgan odam
nalogini to'laydi, sizlar to'lamaysizlar. Uni ham sizlarga yetishdi. Har taraflama prosta o'zingizlarni oqlamoqchi bo'ldinglar, lekin lavsiz odamlarni gapidan o'zi foyda bo'lmay qoldi. Xullas, mani lichni mani jemdan ko'ylim qolib ketdi. O'zim jem qaydiman, o'zim jem qaydiman. Nasib qilsa shunda sotaman de. O'lsa o'lsin Mercedesmi, BMWmi, u bu boshqa marka mi, mashina mi olaman. Ana o'shansi men uchun durust bo'ladi. O'zimdan chiqayotgan narsa o'zimga do'st bo'lmagandan keyin nima kerak bor unaqasini? Qaranglar, sizlar bilan biz miyvonmiz mayli. Lekin mundoq atrofga nazar solinglar, odamlar yillab ishlayapti. Eshitinglar mundoq xalqni dardini, xalq nima deyotganini eshitinglar, ey! Va bir marta yashaydi ular ham. Ular ham mazza qilib yashagisi keladi, bir nimaga erishgisi keladi. Jam Malibu, jam anu taho balo battarlar minmasa ham bir Sparkmi, Matizmi. Do'stlar, men 100% Shuhrat akamning gapiga qo'shilaman, chunki bor gap aytishadi akamiz. Boshqa yomonga keladigan bo'lsa, albatta, monopoliya, konkretni monopoliya. Faqat bu Jebus Automotor soqqalarni ishlab to'ymayapti bu. Rastdan boshqa narsa, Shuhrat akam aytgandek, biz boshqa mashinalarni minib boramiz. Albatta boshqa mashinalar Mercedesdan, BMWdan o'zimizga kirib boradi. Albatta, ja, Mercedes BMW bo'lmasa ham, Volkswagen, Skoda avtomobillar masalan, normalni to'g'ri mashinalar biz o'zimizga kirib boradi. Chunki Jemus Auto Risk sinadi. Hech kim kerak bo'lmaydi, itga ham kerak bo'lmaydi, granitsani olishsa, rastdan boshqani bochqalarni olishsa. Albatta har taraflama qisgan va hokazo do'stlar. Men videoni cho'zib o'tiribman, iloji boricha oxirigacha ko'ringlar, to'g'ri tushunasizlardigan niyatdaman. Iloji boricha qo'llab-quvvatlab videomiz kengroq tarqatib tursanglar, albatta biz xudo xolasa bosh ko'tarib birgalikda bo'lsak, Rastamoshka bojxonani ham oshtirsak, do'stlar, juda ham yaxshi bo'lardi. O'shaning uchun kurashyapmiz, iloji boricha yordam sizlardan so'rab qoladigan yordam, videoni kengroq tarqalishiga yordam beringlar. Eng katta yordamingiz bo'ladi do'stlar. Xudo xolasa, albatta bojxonani oshtirishga harakat qilamiz. Jemus albatta o'zi davni sinib bo'lgan. Buni iloji boricha sizlar ham mashinalarni olmanglar, sinib, bankrot bo'lib yo'qolib ketadi do'stlar. Hammaga sog'lik salomatlik tilagan qolda videomizda ko'rishib ko'ramiz do'stlar. Hammaga xayr. Ofitsialni murojaat qilmoqchiman. Butun dunyoda agar mashinaning narxi 1% ga oshsa oshishdan oldin bayonot beriladi. Nimaga? Xalqim, men mashinaning narxini monopolist sifatida sizlarga men boshqa tanlash huquqini cheklab qo'ydim. Meni mashinamdan boshqa mashinani ola olmaysan, istasang ham. Lekin meni kechiringlar. Ertaga narximiz 1% ga, 2% ga, 15% dan keyin 25% ga oshayotganda bayonot hozir mana iste'molchilar huquqi bo'yicha nima gapiryaptilar? Ertaga chiqadi bayonot, narx chiqyapti-da. Bayonot ertaga chiqyapti. Vobshe-ta nima deydi? Tartib tamoyili bo'yicha bayonot birinchi chiqib, keyin narx chiqish kerak. Bizga har bitta foizi bo'yicha o'sha kunda asoslab berish kerak. 1% nimani hisobiga oshayapti? 2% nimani hisobiga oshayapti? Xalqni ogohlantirmasdan turib, xalqqa mabitta turib, nima deydi? Nomardlarcha so'z berib, narx bundan umuman 19 yil may oyida adashmasam 20% ga narxni kamaytirish haqida bayonot bilan chiqqan edi birinchi litsosi, to'g'rimi? Ya'ni bu bilan biz 19da to'g'ri pasaymadi, biz 20 yilda bu narsani kutdik va o'sha kuni ikkinchi o'rinda o'tirgan mutaxassis aytdiki, kuting 20 yil birinchi chorakdan narxlarni pasayishi kuzatiladi degan gaplarni gapirdi, to'g'rimi? Bundan buyog'a narxni oshirmaslik to'g'risida gap ketyapti dedi. Biz optimizatsiya, biz kaizenni qilyapmiz dedi. Unda kaizenga yuklatilgan kanzeyga saqlangan pullar qayerga ketdi? Kaizenda maqsadi narxni pasaytirish, oxir oqibat narxni pasaytirish haqida gap ketyapti. Nima bular sistemani noto'g'ri ishlatdi? Aksincha ishlattirib, butun dunyoda ishlayotgan tizim chappasiga ishlab tanlab oshirilib 20% ga bizga oshirilgan narxni hech qanaqangi bir nimasiz, bayonotsiz, agar ertaga chiqsa bayonot ham. Men bayonotdan kutyapman. 20%mi? 20% foizmi? Foiz isbotlab bersin. 1% nimaning evaziga oshayapti? 2% nimaning evaziga oshayapti? 3% nimaning evaziga oshayapti? Siz iste'molchi sifatida savol qo'yasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlaring juda ko'tarilib ketmadimi mabodo? Go'shti narxini tushirgin desa, suyagini ko'paytiradi. Nonni narxini tushirgin desa, gramini pasaytiradi. Prezident 2 marta mashina zavodda tanqid qilsa, 1 oy 20 kun ishlamay turadi-da,
Kim darro birdaniga 20% ga narxini oshirib qo'yadi. Padaringa ming nalat, zavodingda ham, mashinangda ham padariga nalat. Yaqinda bittasi chiqib olib, to'ylarda osh qiladigan oshpazga ham soliq joriy qilish kerak deydi. Shashlikpazga ham soliq joriy qiling. Keyin bozordagi tilamchiga ham soliq joriy qilinglar. O'rta kashlarga, bozordagi dallollarga ham soliq joriy qilinglar-da. Yana bitta soliq joriy qilinglar. Mana tappi yoqqanlarga ham joriy qilinglar. Beshariq, O'zbekiston, Bog'dod tumanlari, Furqat tumanlariga juda ham mos soliq bo'ladi. Tappi solig'ini joriy qilinglar. Xalq tappi yoqib, ekologiyani buzayotganiga ham tappi solig'ini joriy qilinglar. G'ozon solig'ini joriy qilinglar. G'ozon solig'i, g'ozon pechkalar bo'lganda 200 litrli bochkani xalq kesib, g'ozon pechka qilyapti. Molxonasida mol emas, g'ozon saqlayapti-da qishga yoqqani, g'ozon pechka. O'shanga ham g'ozon solig'i solinglar. Lekin aplga pechkalar bor mana. Aplga pechkalarga ham soliq solish kerak. Aplga solig'i solish kerak. Yana qanaqa soliqlar, masalan, mana blogerlar ko'p gapiryapmiz. Mana shu gap solig'i solish kerak. Yana qanaqa soliq? Ha, hadimay mana roza kelyaptilar, xudo xolasa, Ramazonda roza aytganga ham soliq joriy qilinglar. Ramazonda roza aytganga ham o'zi padariga nalat mashinalaringni bor-ku. Qozog'istonda mashina zavodi yo'q, yaqin 10 yildan beri bo'lgan yo'q. Qirg'iziston, Tojikistonda ham mashina zavodi yo'q, lekin inomarka ham arzon. Padaringa nalat. Padaringa ming nalat senlarni bor-ku. Tag'in xalqni pulini olib, xalqni pulini abarot qilib mashina ishlab chiqarib berasan. Mabodo o'sha vaqtgacha mashinani narxi oshib qolsa, yana xalq ustiga ustuma to'lov to'lab mashinani sotib oladi. 10 ta mashinangdan 2 tasiga ichiga suv o'tib ketyapti. Mana internetda ko'ryapsanmi? Ko'ryapsanlarmi ishlab chiqarayotgan mashinangni? İçiga suv o'tib, sasib ketyapti mashinalaring. O'zidan o'zi yonib ketyapti mashinalaring. Padariga na'lat, xalqni talaganga na'lat. O'zbek bo'lib o'zbekni talaganga ming na'lat. O'zbeklarni talaganga tuf. O'zbeklarni talatganga tuf. Talansatik turganlarga ham tuf. Mana shu fikrlarimga men sababchi emasman. Mana shu jamiyat sababchi. Nimaga jamiyat sababdi? Mana shu jamiyatni shakllantirgan nima deydi? Mas'ul shaxslar sababchi. Men aybdor emasman. Agar televizordagi O'zbekiston bilan tashqaridagi O'zbekistonda farqi yo'q bo'lganda, osmonimiz musaffo deb o'tirgan bo'lardim. Astagfirullah, astagfirullah. Farhod o'zingni bos, shifo bersin. Astagfirullah, astagfirullah. Farhod o'zingni bos, shifo bersin. Kechirasizlar, alaqsirab kecha ko'p ichib yorib bizda bayramda, uzr so'rayman. Kecha bayramda ko'p ichib yorib biz, uzr, uzr. Katta rahmat. 20% nima bo'pti? 40% ga oshirish kerak. Xalq boy bo'layapti-yu, boy bo'lib, unitaz tillodan bo'yapti xalqni. Onasini yemsin. Shashlik xonalarda go'sht yetmay qolyapti-yu. 40% oshirish kerak edi. Kallang ishlamaydi senlar. 50% oshirmaysanmi? 50%.